Endi yurtimiz hayotiga oid xabarlarga qaytamiz. Surxondaryo viloyati sudlari rahbarlari tomonidan joylarda sud huquq masalalariga doir sayyor qabullar o'tkazib kelinmoqda. Navbatdagi lavhada viloyatda o'tkazilgan ana shunday sayyor qabullardan biri xususida so'z boradi. Muammo har joyda va har kimda bo'lishi mumkin, biroq huquqiy tushunchaga ega bo'lmaslik ham bunga duchor qilishi bor gap. Muhimi uni bartaraf etish mutasaddilar oldidagi dolzarb vazifa. Surxondaryo viloyat sudlari mutasaddilari tomonidan Qiziriq tumanida o'tkazilgan sayyor qabuldan ko'zlangan maqsad ham shunga qaratildi. Viloyat sud raisi Abulqosim Ro'ziqulov hamda viloyat ma'muriy sud raisi Rahmatullo G'ulomovlar ishtirokida o'tkazilgan jarayonda bandixonlik aholi vakillari ham taklif etildi. Ular o'zlarini qiynab kelayotgan sud huquq tizimidagi muammo va savollar bilan soha mutasaddilariga yuzlandi. Mama Yusuf Jumayev Qiziriq tumanining Buyuk kelajak mahallasida yashaydi. Uni bu yerga uy joyining kadastr hujjatlari bilan bog'liq ko'p yillik masala yetaklab kelgan. Biz uyimizni kadastr hujjatlari bo'yicha ancha yildan beri hozirroq muammolar bor edi. Sud rahbarlari meni murojaatimni ko'rib chiqishdi, menga amaliy yordam berishdi. O'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ma'lumki, huquqiy maslahat berish orqali ham samarali natijaga erishish mumkin. Jarayon davomida bu o'z isbotini topdi. Mutaxassislar bergan tavsiyalar bir qancha masalalar yechimiga turtki bo'ldi. Shuningdek, qabul davomida Bandixon tumani ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhida jazo o'tayotgan 3 nafar shaxs qilmishidan pushaymonligi, tegishli xulosa chiqarib, tuzalish yo'liga qat'iy o'tganligini bildirgan holda jazoni o'talmay qolgan qismidan ozod qilishni so'radi. Murojaat jinoyat ishlari bo'yicha Bandixon tuman sudi tomonidan sayyor sud majlisida ko'rib chiqilib, ijobiy hal etildi. Ushbu nazorat ostidagi shaxslar muddatidan oldin shartli ozod etildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 3-chi moddasi 3-chi qismi avvalgisidan muddatdan tashqari shartli ravishda ozod qilinsin. Natijalarga ko'ra, jami 30 ga yaqin murojaat ro'yxatga olingan bo'lsa, 10 dan ortig'i jinoyat, 6 tasi fuqarolik, 3 tasi iqtisodiy va 1 tasi ma'muriy sudga tegishli. 16 nafar fuqaroning murojaati shu joyning o'zida ijobiy hal etilib, qanoatlantirildi. Muddat talab etiladiganlari nazoratga olindi. Sobit Qaynarov, Ishquvat Himmatov, Surxondaryodan.